Ali Jon Shamsi dostumuz iyi savalımız mana siz. Sizi mesela karagandizde kanaka körünüş ki ege bolişizi hama bilerdi. Çünkü çol obrazı da kup çıkarsız. Paşka düşmesem çıkmayın çekili yo Ali vayay! Estağfurullah. Şu yaşlayan sakin aç çıkarın. Şu keçiz basa stoğutlarım küşüp bana şükür. Mesela Barda ne gibi yutudan turganingizda chol bo'lib qolsangiz nima qilardingiz? Savolimiz shu. Azizlar, savol beradigan ajoyib ko'p meni ko'rgan odamki savol beradigan bo'lib qopti. Ha, nima, qachon, qayerda? Men o'zi atiylardagi nima harakat qilaman? O'zimni reklama olib ketib qolaman. Mana Farhod aka bilan Said bir tarixiy odam. Ko'p gapiraman shu san'atni men uchun dinozavr davrida san'at bo'lsa kerak shu odam. Shunaqa bir savol beribdiki, bunga endi nima deydim? O'ylab o'tirib javob topadigan savol emasda bu. Qanaqasi kimchi birdaniga uyg'onib qolsam, sholib qolsam, birinchi o'rin birinchi ishda o'rnidan tursam, sholib qolsam, soqol o'sib chiqdi. Jingalak sochim o'sdimi ekan? Jingalak sochimni qidirib qolsam, sholib qolsam, darrov uyg'onarman. Mana shu sholib qolganim nimaga munosabati bilan nima osh beraman endi. Endi osh beringlar. Odamlar chaqiringlar. Kel, ana sarbon guruhini aytib borasan, shilaysin. Ertalabda rosa aytirasan. Çünkü Farhodjon akamiz baraka topsinlar. Xohlagan yo'nalishda qo'shiq ayta olish mumkin. Çünkü ishlangan ovozlar, sozlarni xohlagan sozingizni chalib bera oladi. Demek menimcha shu chalib qolsam birdaniga 3 kun yo'q Farhod Said topib ashula aytiraman. Valijon aka sahnada so'z ijro etayotganingizda so'zlar esingizdan chiqib qolgan holat bo'lganmi? Jasmin og'am baraka toping. Haqiqatan bir ajoyib savol beribsiz. Bir Farhod Said savol berganda sochiga qaradim, jingalak. Siz ham sochingiz jingalak. Savolingiz ham jingalak. Jigarli demoqchimanda chunki 33 yildan beri xalqqa xizmat qilib, mana qiziqchilik qilib. Kamdan-kam bu holat bo'lgan, deyarli bo'lmagan desam ham bo'ladi. Lekin bilasizmi, men ko'pincha o'shariga improvizatsiya deyishadi. Ko'pchilik har xil baho berishadi menga shu improvizatsiya bo'yicha deb kuchli deydi. Sababi shuki, odam ya'ni aktyor qachon improvizatsiya qila oladi? Sahnada qilayotgan xatti-harakatni aniq bilgan odam. Ya'ni spektakl ijro etayotgan odam improvizatsiya qilish qobiliyatiga qachon ega bo'ladi? O'sha spektaklda hamma voqealardan xabari bo'lsa va o'zini o'sha spektakl voqealarining ichida erkin his qila olsa. Endi bizi estrada sahnasining san'atkorimiz. Shunday ekan, bizi sahnada qiladigan ishimizni 4 yillab, 5 yillab san'at institutida o'qiyotganimizda, mana har kuni hozir 33 yil bo'lgan bo'lsa, har kuni iloji boricha o'sha harakat qilamanki, shu sahnada o'zimni qiladigan ishimni aniqlab olay. Nima ish qilmoqchiman? Nimaga chiqmoqchiman sahnaga? Odamlarni kuldirish, xo'p, kuldirish. Nima uchun kuldirishim kerak? Xursand qilishim kerak. Sabab nima? Odamlar kulgi orqali qayoqqa o'zini boshqarish kerak. Faqat oddiy kuldirish emas, o'sha kulgining orqasida nima ma'no turibdi, nima maqsad turibdi, shu maqsadlarni doimo o'ylab boraman. Shunday ekan, so'z esimdan chiqib qolsa ham yangitdan to'qishim mumkin. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bu ham savol javob berdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xullas kalom shunday bir inson sahnada o'zini erkin his qilish kerak. Ana shu erkin his qilgan holatingizda imkoniyat qilishingiz mumkin. Endi bunaqa voqealar ko'p bo'lgan. Mana Soyibxo'jayevda ham bo'lgan, joyiga kelganda bir eslatib qoldim. Kanal orqali bizni ko'rib turganlarga bir qiziq bo'lsa, Soyibxo'jayev bir spektaklda o'ynar ekanda, sahnani oldiga kelib, valla hali endi qani endi mana shu yerda bir oppoq tulpor o'lsa-yu, tulporni ustiga shunday o'tirib, ha chuh desang, osmoni talaylarga ko'tarilib ketsang deydigan joy bor ekan. Shu gapni gapirgan ekan, tomoshaga sal ichib kirgan odam ham bor ekanda, mabodo eshigan bo'lavermaydimi debdida degan ekan. Soyib aka bundoq yanayam sinchiklab qarab, sahna chekkasiga yaqinroq kelib, bundoq qarab, rosa bo'lasiz, chiqing baqadirmish. So'z topib ketadigan ustoz san'atkorlarimiz ko'p bo'lgan. Bunaqaga juda misollar ko'p keltirish, meni hayotimda ham juda
ko'p bo'lgan bo'lishi mumkin. Tashqaridagilarga qiziq birortasi xalaqit bergan paytda yo'q, so'z qo'shgan paytda hammasiga hozir javoblik bilan javob berib kelganmiz. Lekin o'sha siz yaxshi savol berdingiz. Chunki bu ko'pchilik san'atkor o'ylanish kerak bo'lgan savol. Mabodo hozir chiqqanimda esimdan chiqib qolsa-chi. Lekin oxirgi paytda bunday savolni juda kamdan-kam san'atkor o'ziga beryapti. Bo'lib ham qo'shiqchilar deyarli bermayapti. Sababi deyarli ko'p sahnalarda fonogramma aytiladi. Oyshulasi og'ushida ekan ey. Men sen bilan qiran. So'zi esdan chiqsa ham ketayotgan bo'ladi. Jonli aytadigan odamlarga albatta o'zim ustida har kuni ishlash kerak o'sha so'zlar ustida. Siz ham mana jonli aytishingizni Jasmina eshitib xursand bo'ldim mana sevimli telekanalda. Haqiqatan ovozingiz bor ekan bu ovozni yo'qotmang, xor qilmang. Ya'ni sizdan katta-katta qo'shiqlar eshitsa bo'ladi. Yengilib qo'shiqlar ham kerak bo'ladi vaqtida. Lekin o'zingizni o'sha ichki san'atingiz yo'qotmang. Boringiz. Assalomu alaykum hurmatli Valijon Shamsiyevning YouTube kanalidagi obunachilar. Valijon akaga savolim bor. Savolim shunday iboratki, mana hamma aniq Telegram kanallariga, internet xullas internet tarmog'iga mashhur bo'lgan bir ko'rsatuvda bitta boshlovchini urgan epizodlari bor. O'sha oldingi holatingizni yo'qotgansiz, hozir umuman noldasiz. Biron bir sport tutib. Valijonga qarab gapir. Valijon aka deyapti. O'sha piarmi yoki u rostdan ham shunaqa jahl ustida qilingan voqea holat. Savolim shunday. Dadaxon ismli ukamiz, aktyor ukamiz savol berdilar. Demak, o'sha voqeani ko'rib, meni urushimni ko'rib, ancha duxiga o'tirganga o'xshaydi. Ya bu gap hazil. Keldilar mana sevimli telegramda ham suhbat bo'ldik. So'rashib ko'rdim. Qo'llarini menga o'xshagan qattiqqina. Umrlari uzoq bo'lsin. O'zlariga ham aytdim, mabodo dedim, birortasini urushingiz kelib qolsa, bemalol ikkilanmasdan menga qo'ng'iroq qilaverasiz. Kesiz 15-20 dakika uxlatib jo'nataman deb aytdim. Dam olgisi kelgan paytda. Hazillashib gaplashdik, yaxshi bola ekan. U voqea to'g'risi 4-chidan qora belbog' sog'inmoq hozir. Necha yildan beri sport bilan shug'ullanib yuraman. Ba'zida menda shunday bir holat borki, bu yoshligimdan bo'lgan holat. Nohaqlik bo'lib tursa, qandaydir uzun boshqarolmay qolmayman deymanu. O'sha xatti-harakatlarim tilim to'xtab qo'lim ishga tushib ketib qolishi mumkin. Qachonki o'sha tushunmaydigan odamlar davrasida bo'lib qolsam, tushunadigan aqlli farosatli bo'lsa doim o'zimni bosib kelganman. Lekin shunday bir toifa insonlar bo'ladiki, haqiqatan o'zimga ularni toifa deyman, toifa insonlar. Ular tushunmasligi mumkin. Ularga qachonki bir qanday zarba, bir savalash kelganda, "Ey, bo'ldi, tushunmab paytingiz. Endi tushundim" deb turadi. Shuning uchun bu ko'p bir 2 marta 3 marta bo'lgan qaysi birini so'radingiz bilmayman, balkim Habibullo aka bilan bo'lgan voqea bo'ladigan bo'lsa, oldiniga o'zlari shular piar qilmoqchi bo'lgan shunaqa qisaydi bir taklif qilingan, lekin borib 2-3 marta urganimdan keyin haqiqatan jahli chiqib ketdi. Haqiqatan menga tashlanishni boshlagan. Nimani gaplashyapsiz? Nimani gaplashyapsiz? Ey, qochib qotayot kerak aka. Ey, shoshmay kamerani o'chir tur. Kamera o'chir, kamerani o'chir. Ha, xo'p, mana xo'p, to'g'ri gaplashyapsiz. To'g'ri. Tasha qo'lingdingmi? Ey, Valijon, Valijon, ey, esing joyda. Ey, qoch, qoch, qoch. Qoch. Bo'ldi qiling. Bo'ldi, bo'ldi, qamay. Valijon. Ey, sevgilachi. Haqiqatan harakat qilgan va hatto mana bu stoldan narsani chiqarib olib qo'l urgan, uni ham sanchilib qolgan. Xullas kalom, haligi joyda yaxshigina zarbalar yegandan keyin haqiqatga aylanib ketgan. Hatto ko'rsatib turgandan keyin gaplashganimizda Valijon deydi, "To'g'ri, endi yarashib oldi" deb boshqa bo'lgandan keyin. To'g'ri desam, qachon shu ko'rsatuv tugar ekan deb kutdim. Tezroq stop desa yo, bir narsa desa yo, tugadim tugam, ish qilib ko'rsatuv ham esimdan chiqib ketdi-yu deydi. Ish qilib yiqilib tushmay dedim-da. Chunki yo'dali odam yiqilsa boshqacha yiqiladi. Shularni aytgan, kelgan ana divan degan bir YouTube telekanal, YouTube kanallar orqali chiqarishgan. U nimadi? Haqiqatan bolalar endi sal o'zidan ketib qolganligi uchun yuzini silayotganini burni bor ekan sinib ketib qoldi.
Şunaqa bo'lgan ukajon, rahmat qiziqqan savol uchun. Demak, siz jangari narsalar yuzaga qiziqar ekansiz. Niyat qilamanki, mana Gavdangizdan kelib chiqib gapiryapman. Bunaqa Gavdaga erishish uchun ham bir kunda erishib bo'lmaydi. To'g'risida. Bu odamning tanasi sharmas ki, pet shar, shulasiz ali mutfullarga o'xshab, deb bo'lib qolsa, nima bo'lmaydi. Demak, ko'rib turibmanki, tinimsiz mehnat qilyapsiz. Mehnatdan qochmaydigan insonligingiz shu Gavdangizda ham sezilib turibdi. Shunaqa bir ustingizda ishlagansiz. Niyat qilamanki, biz o'zbek kinolarimizda ham, o'zbek film kinolarida o'zman, hamma shu xususiy kinolarda ham shunaqa bir go'zalliklar ko'rsatilsa, shunaqa bir qahramonlar, qahramon bo'lganda ham tashqi ko'rinishiga ham e'tibor berilishi kerak. Bejizga o'sha Terminator filmi, o'sha Schwarzeneggerni deymiz, o'sha Arnold Schwarzeneggerni qo'ysa, shu inson orqali butun dunyoga tarqalib ketmagan Terminator. O'sha tashqi ko'rinishga ham ko'p narsa bog'liq bo'ladi filmda. Ichki holatlarni resurs kuchli bo'lsa chiqarib bera olishi mumkin aktyorni ishlatib. Lekin bir qarashda haqiqatan mashinani ko'tarib yiqitib oladigan yoki bo'lmasa bir qo'pol qaytgan butilgani boshiga bir sindirib oladigan odam hech bo'lmasa o'sha hayotda qilib ko'rganligi tashqi ko'rinishini juda g'odalari bo'lmasa ham muskul. Muskul bilan go'dani o'ziga yarasha farqi bor. Go'da hammada ham bo'lishi mumkin, lekin muskul degan narsa ishlash orqali o'sha bo'rtib chiroyli go'zal shaklga san'at asari shakliga keladi. Demak, o'sha ustida ishlaganiz men xohladimki, o'zbek kinolarimizda ham mana shunaqa bir jangari narsalarga qiziqar ekansiz. Bo'lganda ham jangari haqiqiy bir jangarilar bo'lsa, shu oxiri. Bilasizmi, juda ko'p kinolar mana dunyodagi baribir hozirgi kungacha trendga chiqqan, hozirgi kungacha ko'p tomoshabinlarning e'tiborini o'ziga tortgan filmlar, kinolar mana shu o'ylab qarasangiz jangari filmlar. Charlie Chaplinning filmidan boshlang. Unda ham hammasi xatti-harakatlarga qurilgan, kim bilan kim tortish, yaxshi bilan yomon tortishishlar, uni endi kulgiga qo'yilgan. Undan keyin mana Besting Kito, hatto Besting Kito Charlie Chaplinni oldin boshlagan, bu narsani ko'pchilik bilmaydi. Va o'sha biyog'i olib qaraydigan bo'lsangiz, mana Bruce Lee, Jackie Chan, undan keyin mana qancha-qanchasini sanasangiz, hammasi tomoshabob. Yosh bolalar ham ko'radi, keksalar ham ko'radi. Ana shunaqa bir filmlar bizda yetishmaydi. Qilishga harakat qilishadi. Ko'p mana kliplarda ham birikta nimalarda ko'rib qolyapman. O'shalarga urush sahnalarini juda ishonali bajarishi olmaydi. Demak, bu usta ishlash kerak. To'g'ri, u narsa tabiiy bo'lgani uchun uchimiz o'tta sahnalashtirmaganmiz. Boya siz bergan savolingizga javobga qaytadigan bo'lsam, bu tabiiy holatda chiqib ketgan narsalar. Shuning uchun agar birorta filmda ko'p misol uchun birikta filmlarda, o'zimni filmlarda bir o'g'lon degan filmni ko'rsangiz, ozgina sahnalashtirgan. Unda ham rejissyorlar shunaqa yoqmaganki, o'sha paytda operatorlar bo'ldi, keligicha ovoldik. Yo'q. Filmda asosan shunga o'shaniga hayot kurashdan iborat, shu kurashlarga qurilgan film u aslida bet ko'proq bo'lishi kerak deganimda quloq solishmagan, lekin hozirgi kunda men o'zim xudo xolasa reja qilib turibman, shunaqa narsalar qilaman deb. Chunki bunga xudoga shukr. Meni nazarimda yetsa kerak, chunki sahnalarda to'g'ridan to'g'ri hech qanaqa kamerasiz o'sha jangari holatlarni men haqiqiy sportchilar bilan qo'yib kelyapman. Shuncha paytdan beri o'zimizda sportchilarimiz bor. Shunday ekan, bu narsani filmga ko'chirishimiz kerak. Ko'chirganda ham juda bir san'at asari darajasida ko'chirsak go'zal bo'ladi, chunki biz O'zbekistonimizdan juda ko'p bunaqa imkoniyatga ega bo'lgan odamlar chiqqan, hatto dunyoni mana mana degan sportchilarni qoyil qilayotgan, qoyil qoldirayotgan jismoniy kuchga ega bo'lgan insonlarimiz bor.